Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Darhol bu uydan chiqib ket. Bo'lmasa seni nimta-nimta qilib tashlayman. Hamma baravariga allanimalar der va kim nima deyayotganini tushunib bo'lmas edi. Laylo o'zini yo'qotib qo'ygan, baqirib-baqirib yig'lay boshladi. Bu muhitdan nafratlanaman. Na sevgilingga ishonib bo'ladi, na do'stingga. Men bu gaplarni eshitish uchun maniken bo'lmagan edim. Men podiumlarga erkaklarning ko'zini o'ynatish uchun chiqmagan edim. Jin ursin hammasini. Bizni siz kabi pastkashlarning quchog'iga otdilar. Erkaklar o'rinlaridan turib eshik tomon yo'l olishganda ham fikri haliyam baqirar edi. Sharmanda, fohishalar. Laylo ham bor ovozi bilan qichqirar edi. O'zlaringiz bizdan ham battarsizlar. Erkak fohishalar, nomussizlar. Bu uyga yana qadam bosadigan bo'lsalaring, o'ldim deyaveringlar. Fatima derazaning oldiga kelib, alamidan yig'lar edi. Uyning ichida jimjitlik hukm surar, hamma xayolga cho'mib qolgan edi. Laylo faryod ura boshladi. Men intilgan, xohlagan hayot shumidi. Alloh jazosini bersin. Nega hamma azobni biz tortamiz? Uf, yetar. Manekenlar deganda fohishalarni ko'z oldimizga keltiradigan bo'lib qolganmiz. Kimdir bunga nihoya yasashi kerak. Fatima esa otasining so'zlarini esladi. Bolajonim, ular qizlarimizni erkaklarga yalang'och ko'rsatish uchun ich kiyimning nomini o'zgartirib, suzish kiyimi, moda deb sahnaga chiqara boshlashdi. Bu narsalarga shunchalik ko'nikib ketishdiki, avvallari boldirlarini ko'chada ochib yura olmagan qizlarimiz endi juri qarshisida bemalol yechinadigan holga kelishdi. Yoshlik shunaqa bo'ladi deb go'zallik tanlovlari ham uyushtirildi. Hammasi ko'zlarimizni o'rgatib olish uchun edi. Asosiy masala islomning amri hijob kiyishga qarshi bo'lgan avlod yetishtirish edi. Murodlariga ham yetishdi. Endi esa musobaqalar uchun pul uyushtirilyapti. So'ngra xayol dunyosidan chiqib Layloga o'girildi. Laylo, judayam asabiylashding. Yur, xohlasang toza havoda aylanib kelamiz. Laylo esa unga qarab alamini undan oladiganday baqirib, qanaqa havo, qanaqa tashqari, nima, ular ko'chada yurishmaydimi? Suyuq oyoqlar bilan to'laga o'xshaydi-ya hamma yoq. Lekin erkaklar kammi? Nega faqat bizniki ko'rinadi? Fatima hayratlanib so'radi. Nima, sen o'shanaqamisan? Ha, aytdim-da. Fikriga o'xshagan pastkashlarga biz shirin so'zlari bilan boshimizni aylantirib olishadi-da, o'yinchoq qilishadi. Keyin esa axloqsizga chiqarib haqorat qilishlari qildog'imga keldi. Juda tubanlashib ketdim. Buni miyamga singdira olmayapman, demet. Tashqaridan olib qaraganda, bular juda chiroyli, jozibador bo'lib ko'rinadi. Lekin ey Allohim, qanchalar tuban, zulmat olam emish. Yosh qizlar bularni bilib qo'yishlari kerak. Nimadir qilib bu yerning naqadar chirkin yer ekanligini tushuntirishimiz kerak. Bonu ham ularning suhbatiga qo'shilib, juda to'g'ri gapni aytding, Laylo. Men ham xuddi shunday aldanib qoldim. Bu iflos hayotni bizga bezatib, jimjimador qilib ko'rsatishdi. Lekin ularning dardlarini, yolg'iz ekanliklarini, kimsasiz bir burchakda o'lim topishlari haqida aytishmadi. Shuning uchun haq gapni aytding, dedim. Bizga imkon berishsa-ku, televizorlarda chiqib gapirsak, yoshlarga chekayotgan azoblarimizni gapirib bersak, ayniqsa men boshimdan o'tganlarini gapirsam, dunyo joyidan qo'zg'ab, hech bir erkak ayol bo'lishni istamasdi. Fatima yana otasining so'zlarini yodga oldi. Bolam, haqiqiy hayot televizordagiday emas. Sen ko'rayotgan artist u manekenlarning hayotini baxtli, jilvakor deb o'ylama. Ular aslida yolg'iz qolgan, do'stlari bo'lmagan insonlardir. Baxtsiz insonlardir. Ishongan hech kimlari yo'q. O'sha paytda u otasining aytgan har bir so'zini jonli tarzda yonginasida ko'rayotgan edi. Laylo hech o'ziga kela olmayotgan, Nejla ham tinchlina olmayotgan edi. Bundan keyin qarshimdan chiqqan har bir erkakdan o'chimni olaman. Ular bilan maishat qilib, keyin tarsaki tortib ketaman.
Bonu bu gapga qahqaha otib javob berdi. Noniga saryoq surib, yana ularning foydasiga ishlayman. Yana ularning ko'nglini xushlayman degin. Tovuq miya, shunaqa ham o'ch olinadimi? Bonu, ovozingni o'chir. Jahlimni chiqaryapsan. Fotima ham Bonuning gaplarini tasdiqladi. Bonuning gaplarida jon bor. O'ch olaman deyapsan-ku, lekin aslida bularning hammasi ularning foydasiga hal bo'lyapti. Shu tarzda gap-gapga ulanib ketaverdi. Ertasiga bu gaplardan asar ham qolmagan. Mavzu yana moda, kim nima qilgani, ko'rgan bilganlari bo'ldi. Fotima esa tinmay kitob o'qir, ba'zan ularning oldiga kelib o'tirar edi. Nejla qo'lidagi gazetani ko'rsatib, ularga xushxabari borligini e'lon qildi. Qizlar, ko'rdinglarmi? Gunesh gazetasi Turkiya go'zali tanlovini e'lon qilyapti. O'zimizni sinab ko'rmaymizmi? Laylo gazetani qo'liga olib o'qiy boshladi. Xo'sh, yaxshi musobaqaga o'xshaydi. Ko'pgina taniqli manekenlarni shular tanlagan ekanlar. Qatnashamizmi? Bonu ham ularni qo'lladi. Qatnashinglar. Omadingizni sinab ko'ringlar. To'g'risini aytsam, meni ham qabul qilishganda qatnashgan bo'lardim. Fotima esa miq etmas edi. Bu holatni Nejla payqadi. Demet, sen nega indamay o'tiribsan? Bilmadim. Kayfiyatim yo'q. Charchadim. Bugun ishxonada qancha kiyim bo'lsa, hammasini menga kiydirib ko'rishdi. Kiyib-yechib holdan toydim. Gaplashaveringlar. Sizlarni eshityapman. Mayli-ku, qatnashaylikmi yo'qmi? Biror nima degin. Meni aralashtirmanglar. Lekin sizlarga tavsiya ham qilmayman. Sen ham qatnash, hammamiz bir omadimizni sinaylik. Alloh asrasin. Fotimaning gaplari Nejlani hayratda qoldirdi. Nega bunday deyapsan? Oilang qarshilik qilarmidi? Fotima esa yana yolg'on to'qishda davom etdi. Yo'g'e, nima deyapsan? Ular qaytanga xursand bo'lishadi-ku. O'zim xohlamayapman. Nejla Fotimaga boshdan oyoq razm solgach dedi. Tushunarli, o'zingga ishonmayapsan. To'g'ri, o'zimga ishonmayapman, dedi Fotima parishon holatda. Fotima yana o'zi bilan yolg'iz qolgach, kundaligiga yozishda davom etdi. Soxtakor Fotima, jirkanch, yolg'onchi, Alloh jazoingni bersin. Haliyam yolg'onlaringdan voz kecha olmayapsan. Ko'zlaring ko'r bo'lsin. Boshqalar yo'ldan ozgan onasini uyalmay gapirishar ekan. Sen imom otang-ku, dindor onangdan uyalyapsan. Yuzingga tupursa ham kam aslida, soxtakor. Ertasi kuni dam olish kuni edi. Qizlar ish joylaridagi dugonalar bilan ko'rishib, diskotekaga borishmoqchi edi. Fotima ham borgisi kelar edi-yu, lekin ichidagi Fotima bunga yo'l qo'ymas edi. Bu holat uni yana ham qiynar, nima qilishini bilmas edi. O'zini dindan chiqarish uchun qo'ldan kelgancha tirishar, lekin keyin yig'lab Allohga yolvorar edi. Sen bilan bo'lmayapti, Allohim. Gunohimni ham bemalol qila olmayapman. Qalbimdan chiq, Allohim. Yolvoraman, chiq. Sen bor ekansan, bu yerlarda yashashning iloji bo'lmayapti. Iloji bo'lsa ham baxtli bo'la olmayapman. Keyin birdan qo'rqib ketar edi. Ey Allohim, nimalar deyapman o'zi? Senga bo'lgan ishonchim qalbimdan chiqadigan bo'lsa kofir bo'laman-ku. Yo Robbim, gunohkor bo'lsam ham o'zing asra meni. Dinsizlardan bo'lishimga izin berma. Oxiratimni yo'qotishni istamayman. Burchak-burchakda yig'lab olar, lekin bu hayotdan ajrab keta olmayotgan edi. Bu hayotning jozibador taraflari ko'rinib qolar edi. Qizlar boshqa manekenlar bilan tanishar edilar. Bu dugonamiz Burchin, bunisi esa O'zlem Suslir. Avstraliyadan shu musobaqaga qatnashish uchun kelibdi. Fotima O'zlem Suslir haqida eshitib hayron bo'lib qoldi. Siz nega Avstraliyadan bu yerga keldingiz? U yerlarda hayot ancha yaxshiroq emasmi? Albatta, bu yerdagidan ancha yaxshi, lekin men yurtimni sog'indim. To'g'rirog'i qiziqib keldim. Biratola omadimni ham sinab ko'raman. Ammo bu yerga kelib, hafsalam pir bo'ldi. O'qishimni davom ettiraversam bo'lar ekan deb o'ylab qoldim. Ular suhbatlarini uyda davom ettirdilar.
Bu yerda manekenlardan ko'p narsa talab qilinar ekan. Eshitganlarim hech ham meni quvontirmadi. Aslida manekenlarning ko'pi baxtsiz ekanlar, der edi o'zlim. Hechamda men masalan hayotimdan mamnunman. Bizni maftunkor deb o'ylashgani uchun e'tibor ham ko'proq beriladi. Menga juda ko'p takliflar tushadi, dedi Burchin labini burishtirib. O'zlim savolini ichida tutib tura olmadi. Tushayotgan takliflar g'azabingizni qaynatmaydimi? Nega jahlim chiqar ekan? Hammaning e'tiborida bo'lish menga yoqadi. Meni yeb qo'yishmaydi-ku. Allohning berganini yashirib nima qildim? Fatima gapga aralashmay tura olmadi. Aytmoqchisizki, Allohning bergani bilan Allohga qarshi chiqmoqchiman. Burchin kulib fikrini ayta boshladi. Yo'q, siz mening bu gaplarimga e'tibor bermang. Ateistman aslida. Unaqa bo'lmag'ur narsalarga ishonmayman. Fatimaga bu gap juda og'ir botgan edi. Allohga ishonish sizning nazaringizda bo'lmag'ur narsami? Men uchun shunaqa. Demoqchisizki, siz o'z-o'zingizdan paydo bo'lib qolgansiz. Shundaymi? Yo'g'i, unchalik omi emasmiz-ku. Albatta meni ota-onam yaratgan. Fatima anchadan beri foydalanmayotgan javohirlarini qo'lga oldi. O'qigan kitobidagi savollarni aynan so'ray boshladi. Unda nega ota-onangiz ko'zlaringizni yashil yoki ko'k rangda yaratishmadi? Nimaga? Ularga rangli ko'zlar yoqmasmidi? Burchin kulib dugonalariga qaradi. Bu qiz nimalar deyapti? Dedi-da Fatimaga o'girilib davom etdi. Onam ko'zlarimning rangini qanday qilib almashtira olsin? Axir, homiladorlik paytida ko'zlarimning bor yo'qligini ham bilmas edi. Demak, sening yaratilishingda onangning ishtiroki yo'q ekanda. Bu ko'rinishing onangning mehnati emas ekan. Onangni vosita qilib seni yaratgan boshqa zot borligini bildirmaydimi bular? Bu gaplarni jon quloq bilan tinglayotgan va ta'sirlanayotgan inson Laylo edi.